Yaxshimisizlar? Yaxshi Assalomu keldinglarmi? alaykum. Nima buyurtma qilasiz? Yaxshimisiz? Menga bitta choy bering. Xo'p. Sizgachi? A, mangami? Qaynagan suv bering, iliqroq bo'lsa ham mayli. Sovib qolsa ham bo'ladi. Sizga nima? Menga безгаз suv bera qoling. Qanaqasidan? Kraniki bo'lsa ham bo'laveradi. Ha, xo'p. E, shunaqa gaplar xullas. Voy. Erim telefon qilyapti, qizlar. Allo. Xo'p. Ha, kelyapsizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi, biz o'tiribmiz, ha? Ha, kelavering. Aha, bo'ldi. Qarab boring. Mana лосось dan berasiz menga. Ichganmi? Ichgan makita bera qoling. Mengachi, mana bu scramble deganidan berasiz. И keyin крепк курица berasiz. Cheesecake olib kelavering. Undan keyin file steak, o'shandan berasiz, ha, o'shandan. Keyin cheesecake berasiz. File steak berasiz. Ichgan nima aytsam bo'ladi? Menga Caesar salat berasiz. Bo'ldi, hozircha shu. Ichganmi? Anu kapuchino, karamel, vanilili uch xil sirop solasiz. Voy, uncha qolib ketdi. Tezroq olib kelmang. Voy, hozir. Ha, ojon. Nima? Kelmaysizmi? Qizlar.